1918 yil 6-martda Bermud uchburchagida Siklop nomli og'ir yuk kemasi 390 kishilik ekipaji bilan g'oyib bo'ladi. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatining o'nlab ekspeditsiyalarining izlanishiga qaramay, ushbu kemaning hatto qoldiqlari ham topilmadi. Turfa olam, bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga Yer sayyorasidagi eng sirli o'tmishga ega bo'lgan vahimali hudud Bermud uchburchagi haqidagi taxminlar to'g'risida ma'lumot beradi. Kometa Bermud uchburchagi yer yuzidagi 4 okean ichidagi barcha xavfli hududlarning eng sirlisi va eng qo'rqinchlisi hisoblanadi. Shu kungacha mazkur hududda yuzlab samolyotlar izsiz yo'qolgan. Buning asosiy sabablaridan birini olimlarning bir guruhi ushbu hududga bundan 11 ming yil oldin tushgan kometa deya baholashadi. Kometaning tushishi natijasida yerda 5 ming metrga yaqin chuqurlik hosil bo'lgan va ushbu kometa hozir ham shu yerda mavjud bo'lib, u noyob magnit kuchiga ega. Shuning uchun ham u samolyotlar va boshqa metaldan bo'lgan kemalarni yutib yuboradi. Qaroqchilar. Qadimda qaroqchilar Karib dengizi va Atlantika okeanida suzib o'tgan kemalarini xuddi ushbu hududda, ya'ni Bermud uchburchagi hududida talashgan. Ammo bu taxmin tarixiy tomondan hanuzgacha o'z isbotini topgan emas. Bir guruh olimlar Bermud uchburchagi hududida joylashgan moviy cheksiz tubsizlikka qaroqchilarning barcha o'ljalari cho'kib ketgan. Ana shu o'ljalar, aniqrog'i metallar hamma kemalarni suv tubiga tortadi deya fikr bildirishadi. Biroq ming afsus bo'lsinki, hatto suv ostini shu kungacha mukammal ixtirochilaridan biri bo'lgan Kusto ham mazkur tubsizlikni o'rgana olmagan. Ma'lumot o'rnida uning chuqurligini hech kim qancha uzoqlikka borishini aniqlay olmaganini aytib o'tamiz. Metan gidrati. Ayrim tadqiqotchilarning aniqlashiga qaraganda, Bermud uchburchagi tubidan metan gidrati vaqti-vaqti bilan pufak bo'lib chiqib turadi. Bu esa samolyot motoridan chiqadigan gaz bilan aloqaga kirishib, portlashni sodir etadi. Bu taxmin oz bo'lsa-da o'zini oqlagan. Sababi metan gidrati samolyot motoriga yaqinlashgan zahotiyoq portlash sodir bo'lishi bir emas, ko'p bora isbotlangan. Vaqt tuynugi. 1970 yil floridalik uchuvchi Bryus Jernan Bremen orollariga parvoz qiladi. Parvoz vaqtida Bermud uchburchagi ustida noodatiy bulutga ko'zi tushadi. Bulut borib-borib kattalashib tuynuk hosil qiladi va uchuvchi ushbu tuynukka samolyot bilan kirishga majbur bo'ladi. Bulutli tuynuk ichida samolyot uskunalari ishdan chiqadi va hech qancha vaqt o'tmay Jernan boshqarayotgan samolyot yana o'z yo'lida davom etadi. Samolyot bulutdan chiqqanda u Miami'ga yaqinlashib qolgan edi. Jernan pastga qo'ngandan keyin parvoz vaqti 47 daqiqani tashkil etganini bilib qoladi. Vaholanki mazkur parvoz 75 daqiqadan ortiq vaqt davom etishi kerak edi. O'zga sayyoraliklar. Ushbu taxmin oldingilaridan biroz haqiqatga yaqinroq sanaladi. Ayrim mutaxassislar Bermud uchburchagi tubida o'zga sayyoraliklar kemasi mavjud va u bizning texnologiyamizni o'rganadi deya hisoblashadi. Nega haqiqatga yaqinligini hozir aytamiz. Shu kungacha ushbu sirli hududda g'oyib bo'lgan yirik kemalar va hatto samolyotlarning qoldiqlari ham topilgan emas. Olimlar o'zga sayyoraliklar Bermud tubi orqali kemalar va samolyotlarni o'z sayyorasiga olib ketishiga ishonishadi. Ayrimlari albatta. Noqulay ob-havo. Olimlarning bu taxmini ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Bermud uchburchagi hududida shunday tushunarsiz iqlim yuzaga keladiki, buni ilmiy tilda tushuntirish hatto mutaxassislar uchun ham juda katta qiyinchilik keltirib chiqaradi. Aniqroq aytganda, Bermud uchburchagi suvlari goh juda sovuq, goh esa iliq bo'lib qoladi. Ob-havoga keladigan bo'lsak, bu hududda ayrim paytlarda ko'tariladigan shamol hali yer yuzining boshqa nuqtalarida qayd etilgan emas. Bu esa o'z navbatida katta kuchga ega bo'lgan to'lqinlarni yuzaga keltiradi. Bunga esa nafaqat kemalar, balki samolyotlar ham dosh bera olmay qoladi. Atlantida. Dengiz afsonasi hisoblangan mazkur shahar
qadimda mavjud bo'lganligini olimlar to'liq isbotlashmagan bo'lsa-da, tarixiy bitiklar mutaxassislarining uni to'xtovsiz izlashlariga sabab bo'lmoqda. Bermud uchburchagi tubidan qandaydir shahar qoldiqlarini topishgan. Dengiz arxeologlari bularni afsonaviy Atlantida shahri qoldiqlari ekanligini qayta-qayta ta'kidlashgan. Buni Bermud uchburchagida kemalarning yo'qolishiga qanday aloqasi borligini sizga shunday tushuntiramiz. Ayrim yozma tarixiy manbalarda yozilishicha, Atlantida aholisi quyosh energiyasi orqali energiya oladigan qandaydir texnika ixtiro qilishgan. Shu ixtiro natijasi mazkur hududda hozir ham ko'milib yotibdi va shu davrdagi ixtiro bu hududdan uchib o'tayotgan suv va havo kemalarini texnikasini ishdan chiqishiga sabab bo'ladi. Bu esa fojia bilan yakunlanadi. Ammo biz yuqorida ta'kidlagan taxminlarimizning hech birisi hanuzgacha to'laligicha o'z isbotini topgan emas. Turfa olamning ushbu videoroligi sizga manzur bo'lgan bo'lsa, sizdan like bosishni so'rab qolamiz.